assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar hurmatli azizlar bugun sizlar bilan ushbu ekraningizda ko'rib turgan social media dizaynni tayyorlaymiz aynan instagram dizayni uchun instagram mokapini tayyorlaymiz demak buning uchun nimalar qilishimiz kerak birinchi navbatda mana e'tibor bersak photoshop dasturida o'ziga xos instagram interfeysini ochib olganman xuddi shunday mobil ko'rinishdagi interfeyslarni freepikdan ko'chirib olishimiz mumkin frepick nuqta kom saytiga o'tadigan bo'lsak bu yerga instagram interfeyse deb yozadigan bo'lsak juda ham ko'p o'sha instagramni har xil holatda ko'rsatilgan interfeyslarni topish mumkin bulardan albatta o'zingizga ma'qulini tanlab xuddi video darsda ko'rsatilgan uslubda moap dizaynini tayyorlashingiz mumkin demak ana endi dizaynni qanday qilish jarayoniga o'tamiz birinchi navbatda ushbu interfeysni fhotoshopga tashlab oldik va kerakli hududlarga biz gaydlar qo'yib olamiz hammamizga ma'lumki guydlarni qo'yish uchun biz view bo'limidan rulersni yoqib olishimiz kerak bo'ladi mana rulers rulers yongandan keyin rulers ustiga sichqonchani bir marta olib borib chap tugmasini bosish orqali biz guydlarni chiqarib olishimiz mumkin mana mana shunday holatda va gaydlarni aniq ko'rinishda ya'niki aniq masofalar bilan joylashtirib chiqamiz hozircha man shundoq shundoq olib olib joylashtirib qo'yyapman hozir hammasini olganimdan keyin man joylashuvini to'g'irlab chiqaman e'tibor bersak şey, bizda de o'zgaradigan uchta asosiy hududimiz bor bu birinchi o'sha şey, markazda turgan smm dizayn ko'rinadigan hudud va user logosi ya'niki foydalanuvchi o'sha deylik instagram profilining logosi turadigan ikkita alohida doira mana shular o'zgaradi shuning uchun ularga gayd qo'yib olyapmiz ho'p gaydni qo'yishdan asosiy maqsad ya'niki o'sha ichiga o'rnatadigan buapmiz ya'niki shaklimiz to'g'ri joylashishi uchun va orqa fonidagi o'sha keraksiz hudud ko'rinmasligi uchun gayddan foydalanyapman mana gaydni uh, joylashtirishda albatta mana shiftni bosmasak 416.7 uh, piksel bo'lib chiqyapti shiftni bosadigan bo'lsak aniq uh, boyagi uh, nima desam piksellar bo'ylab yuradi mana piksellar bo'ylab harakatlanadi e'tibor bersa mana 421, 422, 423 bir mana shunaqa holatda harakatlanadi xuddi shunaqa qilib turib mana tugash qismiga smm suratini tugash qismiga joylashtirib oldim tepa qismidan endi pastini ham xuddi shunaqa qilib turib joylashtirib olaman albatta shiftni bosib turib bunda ham olib boi oamiz mana endi pastidagi xuddi shundoq user logosiga ham joylashtirib olaman Xo'p, ana endi tepa qismidagi user logosini ham xuddi shu uslubda to'g'irlab joylashtirib olamiz atrofiga gaydlarni yaqinroq borsak o'sha sakrab ketayotgan piksellarga bemalol qo'yish mumkin bo'ladi mana o'zimiz xohlayotgan tartibda joylashtirib oldik ana endi qiladigan ishimiz bu yerga albatta mokapni joylashtirishimiz kerak buning uchun man rektangle tooldan foydalanaman birinchi navbatda o'sha markaziga smm dizayn turadigan joyga rectangle chizib olamiz buni nima qilamiz sichqonchasini chap tugmasini bosaman sichqonchaning chap tugmasini bosganda dialogga albatta man rectangle o'lchamini kiritaman o'lchami albatta mokup dizayn o'lchami hisoblanadi bir ming saksonga bir ming sakson ho'p oky tugmasini bosdim mana xuddi shunaqa rektangl tuzildi ana endi ushbu rektanglni shakliga o'zgartirish kiritmaymiz ya'niki o'lchamiga o'zgartirish kiritmaymiz shu holatda man uni smart obyekt holatiga o'tkizaman ana shunda smart obyektga o'tkazilganimda rektanglning asl holati saqlanadi smart obyektni ko'rinishini o'lchamini o'zgartirsak hech qanday buzilish sodir bo'lmaydi mana misol uchun mana shundoq qilib man rektangleni cho'zib olaveraman ya'ni rektangle emas to'g'rirog' aytganda smart obyektni o'zgartiryapman rektangle asl holatida saqlanib turibdi ho'p hop mana mana shu yerda joylashtirishda 1 piksel 2 pikselga mana farq qilib 1 pikselga farq qilyapti 1574 ga 1575. bu bir piksel qanaqadir nima desam ekan dizaynga ta'sir qilmaydi lekin 1 2 3 piksel bo'ladigan bo'lsa u dizaynda ko'rinadi ya'niki xato sifatida va keyinchalik o'sha orqa tarafini tozalab tashlaymiz hozircha emas keyinroq har bitta shaklni joylashtirib yozuvlarni yozib bo'lganimizdan keyin orqa fonini ham tozalab Rectangle 1 ni ana endi mockup smd mockup deb nomlab qo'yaman smd mockup. smd hammamiz bilamiz social media design degan so'zning qisqartirmasi Xo'p, ana endi keyingi ikonkalarni ham xuddi shunaqa o'sha logolarni ham xuddi shunaqa mockup holatiga o'tkazib olishimiz kerak buning uchun ham rektangledan foydalanaman bir marta ekranga chirtamiz taxminan 250 yuz ellik pikselga ikki piksel o'lchamda berib olaman nomini user logo deb nomlayman va buni ham smart obyektga o'girib olaman ana endi xuddi shundoq o'zimiz tuzib olgan gaydga tekislaymiz buni mana bir yuz o'ttiz pikselga bir yuz o'ttiz piksel holatida to'g'irlab oldik xuddi shundan nusxa olib pastiga ham qo'yaman nusxa olishimdan asosiy sabab bir bir vaqtni o'zida ya'niki orqa foniga boyagi ikki yuz ellikka ikki yuz ellik bergan rektanglimiz asosda bitta bo'lib turadi ya'niki yoqda ikkita smart obyekt ko'ringani bilan asosi bitta bo'ladi ya'niki bittasini o'zgartirsak ikkinchisiga ham avtomatik ta'sir qiladi bizga aynan shu kerak chunki user logo har doim bir xil bo'ladi tepasi bilan pastda e'tibor bergan bo'lsak har doim bir xil narsa turadi mana xuddi shunaqa sakson to'qqizga sakson to'qqiz pikselli kvadrat to'g'irlab qo'ydik endi buni nomini user logo mini deb yozib qo'yaman Xo'p. ana endi e'tibor bersak user logolarimiz kvadrat emas doira shaklida hisoblanadi shuning uchun biz ham buni doira shakliga o'tkazishimiz uchun bu buyoqdan man elips tuldan foydalanib ellips chizib olaman aynan shu hududga mana elipsni o'lchamini ham bir yuz o'ttiz pikselga bir yuz o'ttiz piksel qilib tuzib oldik ana endi controlni bosib buyoqdan layrs bo'limidan elipsni ustiga suchqonchani olib borib sichqonchanin chap tugmasini bir marta bossak uni hududini belgilab beradi elipsni ana endi user logoni tanlayman va user logoga maska ochaman va mana mana shunda ko'ryapmizki user logo xuddi shu elips shaklida ko'rinyapti ya'niki maska qilindi elipsni esa o'chirib tashlaymiz pastiga pastiga ham xuddi shu uslubda maska hosil qilib olamiz mana yani, o'lchamiz sakson to'qqizga sakson to'qqiz pikselda ana endi buni ham xuddi shunday kontrolni bosib bir marta sichqonchani bosamiz ustiga elipsni tanlab oldik hududini va user logo mini ni tanlayman va maskani bir marta bossak unga xuddi shu doira shaklida maska qo'yib beradi ellipsni o'chirib tashlayman hop kerakli mokaplar hozircha tayyor ana endi oxirgi ki, qilishimiz kerak bo'lgan ish bu username ichidagi ya'ni user name so'zi va location so'zlarini yozib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun nima qilamiz Um, buning uchun albatta uh, bu yerga o'sha şey, so'zlarimizni kiritib olishimiz kerak bo'ladi <coughs> tepa qismiga xuddi shundoq social nuqta uz deb yozib oldim va shriftni uh, robotoga qo'yaman roboto medium ho'p ana endi uh, bu yoqdan harakter bo'limiga o'tib Uh, all caps imkoniyatini o'chirib qo'yishimiz kerak va xuddi uh, shundoq um, r harflar orasidagi intervalni ham horizontally scale degan yani o'sha şey, intervalni ham nolga tushirib qo'yishimiz kerak bo'ladi ana undan keyin rangini qoraga bo'yaymiz o'lchamini kattalashtirib olaman taxminan shu user name degan yozuv o'lchamida kattalikda to'g'irlab olishimiz kerak bo'ladi ho'p endi uh, o'lchamini yana biroz tortishim kerak ekan hali kichikroq ekan ho'p bu yerdan uh, uh, o'n ikki piksel berib qo'yamiz yoki o'n to'rt piksel manimcha uh, eng yaxshi o'lcham hisoblanadi mana kattaligi bir xil bo'ldi ana endi keyingi location qismiga ham tashkent deb turib biz locationni yozib qo'yamiz shundan nusxa oldim tashkent deb yozdim ana endi buni qalinligini regular holatda beraman va o'lchamini kichraytiraman o'n ikki berdim va ustiga olib borib qo'yib ko'raman kattaligini o'sha n harfidan bilib olsak bo'ladi kattaligi yetarlicha ekan balandligi ho'p ana endi rangini ham xuddi shundoq l harfiga bosib olib undan rang olib olib pe bilan bir xil holatda bo'yab qo'yamiz social uz bilan tashkentni birga belgilab uni chapdan tekislayman xuddi shundoq ho'p demak endi chapdan tekisladik bu ikkala yozuvni ham ana endi qiladigan ishimiz esa orqa fondagi o'sha şey, doira va boyagi smmni orqasida turgan surat bularni hammasini o'chirib olishimiz kerak o'chirish uchun juda oddiy ish qilamiz backgroundni o'ziga o'taman vaqtincha ko'zlarni o'chirib turaman ushbu yozuvlarni bu yoqdan biz rektangular merku tuni tanlaymiz kerakli hududni belgilaymiz albatta oddiygina va belgilangan hududni xuddi shunday oq rang bilan yani, mana oq rangga qo'yib olamiz va oddiygina o'sha brush brashtulni olib turib bo'yab qo'yamiz deselect qilamiz yana xuddi shundoq bu yoqni ham xuddi shu uslub bilan ranglarni bo'yab qo'ysak bo'ladi bu yoqni belgilab ham o'tirish shart emas birozgina kichraytirib mana shunaqa qilib turib bo'yab qo'ydim faqat bu yoqqa birozgina tiyib ketdi ckontrol z tugmasini bosib qaytarib to'g'irla hop ana endi bu yoqda surat joylashgan hududda ham xuddi shu uslubda rangini o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi selekt qilamiz Ctrl d hop ana endi ko'zlarni yoqamiz o'sha biz tayyorlab olgan dizayn ko'zlarini hop ana endi biz xohlayotgan narsa tayyor bo'ldi har bitta narsani endi tartiblab qo'yib keyingi bosqichga o'tishimiz kerak bo'ladi tartiblashda nima qilamiz albatta tashkent social nuqta uz saytlarini har bitta narsani o'z tartibida joylashtirib chiqamiz Uh, bular tekst degan papkani ichiga kirishi kerak control g tugmasini bosib papka tuzib tekst deb nomlab qo'yamiz uszer logoni alohida user logo al degan papkaga uh, smd mokapni esa um, your mokup here deb nomlab qo'yaman ho'p ana endi tashkent sochialliy nuqta uz degan yozuvlarni ham maslahatim smart obyektga o'girish kerak sabab nimaga desa sabab biz orqa fonda agar blur ishlatishni xohlaydigan bo'lsak bularga ham blur bermoqchi bo'lsak bir xil holatda o'zgarishini xohlasak bularni ham smart obyektga o'girib olganimiz yaxshi agar bizga orqa fonda blur kerak bo'lmasa shunda smart obyektga o'girish shart emas ya'niki mana e'tibor berayotgan bo'lsak bu yerda ishlatgan ikkita orqa fondagi ikkita suratimiz ya'niki bunda rangini qoraytirib qo'yilgan ya'niki oq qora rangdan iborat ikkitasi bularda hech qanday blur berilmagan agar mabodo rangini oq qora emas aynan xuddi shu asosiy fonda turgan dizaynimiz kabi ishlatamiz faqatgina ularga blur bermoqchi bo'lsak unda albatta biz yozuvlarni smart obyektga o'girib olishimiz kerak chunki blur bergan vaqtimiz yozuvlar to'liq blur holatiga o'tadi o'tkazamiz va bu yoqda suratni va o'sha tashkilot nomini o'zgartirishimiz bilanoq bu yoqdagi dizaynlar ham avtomatik tarzda o'zgarishi kerak bo'ladi ya'niki bir biriga ta'sir qilishi kerak mana shu uchta oyna e'tibor berayotgan bo'lsak bir vaqtda ya'niki birortasini o'zgartirsak hammasi bir vaqtda o'zgarishi kerak bo'ladi ho'p buning uchun albatta bularni ham smart obyektga o'girib olaman convert to ə, smart object qilamiz Uh, social linia ham xuddi shunday convert to smart object agar bu so'zlarni o'zgartirmoqchi bo'lsak nima qilamiz social ustiga 2 marta bosib o'taman va bu yerda uh, yozilgan yozuv ustiga bosib bemalol o'zim xohlaydigan uh, nomni yozishim mumkin mana Man, misol uchun qanaqadir uh, nom yozdik ent, uh, enter bosib control s tugmasini bosamiz u bu yerda tasvirlanadi Xo'p. xuddi shunaqa endi mana mana shu yoqda hududi kamlik qilayotgan bo'lsa albatta bu yoqdan crop td olib crop tooldan foydalanib mana bunday atrofiga hudud qo'shib olsak hech qanday yomon tomoni yo'q buni control s qilib turib saqlab qo'yaman sababi kimga mana shundoq hudud kerak bo'lsa ishlatishi uchun tashkentni ham xuddi shu holatda o'zgartirib qo'yaman control s hop ana endi bularda surilish sodir bo'ldi mana shu narsani to'g'irlab qo'yishimiz kerak bo'ladi ikkalasini belgilab bir xil holatda tekislab joyiga qaytarib qo'yamiz mana mana shunday holatda ana endi mana ichiga kirib birorta uzunroq so'zni yozsak ham bu qabul qilish kerak bo'ladi faqat tekislashda e'tibor beraylik mana tekislashda sal xatolik bo'lgan ya'niki tekislash chapdan o'ngga qarab tekislanishi kerak hozir bitta control s ni bosib save qilib mana mana shundaq holatda control s ni bitta bosib save qilaman keyingisini ham xuddi shunaqa qilib olaman chap tomonga tekislab oldim control s hop ana endi bu ikkalasini ham yana bir marta tekislab qo'yaman bu yoqdan ho'p ana endi mana birorta so'z yozadigan bo'lsak u avtomatik bizga o'sha so, uzunligi darajasida ko'rinadi mana control s xuddi shunaqa qiladigan bo'lsak mana bemalol o'zgaradi demak tushunarli Xo'p, ana endi hamma narsa mockup holatiga o'tdi endi biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa buni xuddi shunday orqa fonlarga oynalar qo'yib va background holatini ishlashimiz kerak buning uchun nima qilaman control n tugmasini bosib yangi oyna ochaman oynaning o'lchami o'sha bir ming saksonga bir ming sakson faqatgina rezolutionni taxminan yetti yuz qilaman avtomatik rezolution yetti yuz bo'lishi bilan buyoqdagi eni va balandligidagi o'lchamlarda o'zgarish sodir bo'ladi ya'niki proporsiyasi buzilmaydi faqatgina o'lchamlari kengayadi rezolutsion oshgani hisobiga create tugmasini bosamiz ana endi ushbu dizaynimizni u yoqqa ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi belgilab olaman va xuddi shunday mutul bilan e, nar yoqqa ko'chiraman hozir uzr e, e'tibor bersang background qolib ketyapti e, backgroundni ham xuddi shundoq chiqarib turib qo'shib uh, qo'yishimiz kerak background deb nomladim hayolimda background oppoq xuddi uh, fonni o'zi deb uh, tasavvur qilib yubordim sababi buyoqda uh, surat bor uh, boyagi instagram yana boshqa yozuvlar bitta gruppa qilib buni ham background hop ana endi umumiy mana shu papkalarni hammasini olib o'tishimiz kerak bo'ladi birinchi navbatda bi bu buyoq'dagi papkalarni o'chirib tashlayman qaytadan va bularni xuddi shundoq yoqqa ko'chirib olib o'tamiz ctrl t yetarlicha kichraytirib olaman o'lchamini ana undan keyin enter tugmasini bosamiz ho'p endi qiladigan ishlarimiz bu yoqda smm dizaynlarni qo'yib qolgan o'sha soya va orqa fon bilan ishlash kerak bo'ladi user logodan boshlaymiz user logoni qo'yaman op enter tugmasini bosdim tashlab olib control s ni bosaman ya'niki control s saqlaydi ya'niki soxхranit qiladi shu o'zgarishni va x qilib turib u oynadan chiqib ketaman mana avtomatik bu pastiga va tepasiga avtomatik qo'yildi biz xohlayotgan natijani ko'rsatyapti keyingi narsa o'zimizni o'sha smm dizaynimizni joylashtirib olamiz markazga control Enter enterni bosdik control s tugmasini bosamiz сохranit qildik va smm ham joylashdi ana endi qiladigan ishimiz bu orqa fonga ishlov berishimiz kerak bo'ladi ya'niki background papkasini ochamiz bu yoqdan biz alohida layer tuzib olamiz layerni rangini qoraga bo'yayman Noise deb nomlab qo'yamiz layerni rangini bu yoqdan qora rangga bo'yab olamiz paint backup tni tanlab olaman orqa fonga o'sha noise ning ustiga shift x qilib qoraga qo'yib bir marta uraman xuddi shunday qora rangga bo'yab oldim endi filtr bo'limiga o'tib bu yoqdan noise qo'shishdan avval buni smart ga o'girib olishimiz kerak Convert to smart object chunki o'zida filtr xususiyatini saqlab qolish kerak bo'ladi noi va Gaussian blur ya'niki Gaussian holati keyin monoxro holatlari albatta tanlangan bo'lishi kerak amounti uch yuz berdik va OK tugmasini bosamiz ho'p demak noise berib oldik ana endi qiladigan ishimiz ushbu noise'ni backgrounddan pastga tushirib olamiz mana mana shunday holatda ana endi bu yoqda umumiy orqa fonda turgan oq fonni qulfdan chiqaraman unga rang beraman rang berishda işte, albatta ochroq klurang rangni tanlayman mana birorta ok tugmasini bosdik paint backup todan foydalanamiz ekranga bir marta chirtsak avtomatik rang beradi ana endi qiladigan ishimiz backgroundn nomlab qo'yaman har bitta narsada tartibga e'tibor bering endi noise ni tanlayman Noise noizni layer modini ya'niki holatini overlay holatiga qo'yaman Mana. va opacity ni biroz pasaytiramiz taxminan mana 50% ga tushirdim keyingi qiladigan ishimiz background ni ham xuddi shuni background papkasini ichiga joylashtirib qo'ydim background screen deb nomlab qo'yaman buni ya'niki o'sha ani instagramni skrin oynasi hisoblanadi shuning uchun background screen deb nomlab qo'ydim ho'p endi qolgan ishlarga o'tamiz background screenni ham xuddi shundoq moup holatiga o'tkazib qo'yamiz sifati buzilib ketib qolmasligi uchun keyingi qiladigan ishlarimiz bu albatta qolgan o'sha orqa fonda turgan alohida dizaynlarni ham qo'shib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun nima qilamiz buni uchun xuddi shundoq bekgroundni alohida tepaga chiqarib turaman vaqtincha yo'q noiz va backgroundlarni pastga tushiraman ya'niki papkadan chiqarib turamiz backgrounddan boshlab tekstgacha bo'lgan holatni belgilab olib xuddi shundoq man control j qilib turib bitta nusxa ko'chiraman keyin control g qilib turib bitta gruppa qilib uni nomini left side deb nomlayman Yani ki chap taraf Xo'p, a, Ctrl t ni bosaman va Alt ni bosib markazdan kichraytiraman uni mana taxminan mana shunaqa o'lcham berdim ana endi xuddi shundan yana Ctrl j ni bosib bitta nusxa olamiz buni right side deb nomlab qo'yamiz endi uh -huh, right side left side uh, hammasini tayyorlab oldik uh, bu yog'da backgroundgacha bo'lgan holatda uh, oynani uh, fayllarni gruppa qilib main design deb qo'yaman buni tepaga chiqarib qo'yamiz main designni. orqasida right side left side turadi endi buni i bularni o'zimizga kerakli holatda joylashtirib olishimiz kerak left side ni xuddi shundoq chap tarafga qarab turib surib olaman masofani aniq qo'yib olamiz hozircha mana shundoq surib ketaveraman shift ni bosib o'nta o'nta piksel sakrab surib ketamiz taxminan mana ikki yuz chiqdi yana ham ko'proq chiqaraman bir yuz sakson ana endi control t tugmasini bosib tepa qismiga gradus beraman ya'niki nechidir gradusga qiyshaytiraman minus yetti gradusga qiyshaytirdim enter Xo'p, yana biroz tashqariga chiqaraman 140 piksel hozir o'sha dizayn hududimizdan masofasi chiqyapti buni sal kamaytiraman taxminan 110 yoki 100 yuz yuz ham yetadi mana ana endi keyingisini ham xuddi shu uslubda tayyorlab olaman buni ham xuddi shundoq shiftni bosib turib right side ni ham chiqarib olaman shiftni bosishimdan sabab hammamiz tushundik shu surayotganda o'nta o'nta piksel surilib chiqadi ya'ni tezroq harakatlanadi shuning uchun shift kerak control t ni bosdik va buni ham xuddi shundoq yetti gradusga aylantirib oldim masofasini esa yuz qilib turib buni ham berib olishim kerak bir yuz o'n to'qqiz turibdi ekan mana xuddi shunaqa holatda buni ham yuz qilib turib chiqarib oldik ana endi qiladigan ishimiz nima desak main design va left dizayngacha bo'lgan uchta dizaynimizni tanlab olib ularni tekislashimiz kerak control a tugmasini bosib align vertical align horizontal qilib turib tekislab olamiz align horizontal qilmaymiz sababi nima bo'lyapti bu hammasini bitta qilib orqasiga jipslab qo'yyapti shuning uchun eline horizontal holatini qilmaymiz control d qilib deselekt qilamiz belgilanish holatini ana yöz endi esa biz qilishimiz kerak bo'lgan narsalar soya va tepasidagi yozuvlarni yozish kerak qoldi asosiy va bularni orqa fondagi holatlariga ishlov berishimiz kerak biroz endi soya shunga o'xshash narsalarni qilish uchun mana nois va background oynalari ichiga bitta gruppa tuzib buni nomini background deb nomlaymiz mana man shundoq nomlab oldim endi soyani birinchi navbatda mana shu dizaynimizni o'ziga beramiz ya'niki main dizaynga main dizaynni ichiga kiramiz bundagi backgroundga o'tamiz mana background screen controlni bosib uni belgilab olaman va bu yoqdan alohida layer tuzib layerni nomini shadow deb nomlab qo'yaman shadowni xuddi shundoq smart obyektga o'girib olaman ana endi bunga qora rangga bo'yab olamiz shadowni Ə, ə, türüb, ə, ə, türüb, ə, ə, bələyədə, bu yoqdan pain bacupni tanlab hozir uzr bo'yamasdan turib anaunga smart obyektga o'girmang mana bo'yab oldik ana endi deselect qilib turib buni smart obyektga o'girib olaman va background screenni orqasiga tashlayman mana hamma dizaynni ustiga tashlasak ham bo'ladi bu ko'rinib turishi uchun yoki mana orqasiga tashlab qo'yveraman sababi filtrda bu yoqqa filtr bo'limiga o'tib gaushen blur berishimiz kerak o'sha vaqtni o'zi ko'rsatadi manga qanchalik u atrofi blur holatiga qarab turib tarqalyapti mana miqdorni ko'paytirib boraman mana e'tibor bersang mana atrofiga soya ko'rinishida bu tarqalyapti o'zimizga kerakli darajada chiqarib olamiz taxminan mana shunaqa ellik radiusda atrofga tarqatib olaman va ok tugmasini bosaman ana endi mana e'tibor bersak smart obyekt bo'lsa smart filtr bo'lib u pastga tushadi xohlagan vaqtimiz gaushen blurni ustiga bosib o'zgartirish imkoniyatiga egamiz shadowni o'zini tanlab turibman opacityga biroz pasaytirishimiz kerak sababi hozir juda judayam kuchli ko'rinyapti bu dizaynimizni buzyapti taxminan yigirma foiz opacityni qo'yib turaman manimcha yigirma foiz sal kamroq 25% qo'yaylikchi mana shu hozircha shuni qo'yib turamiz endi backgroundni yopaman ana endi orqa fondagi dizaynlarimizga ham xuddi shu ishni qilishimiz kerak right side left side ga ham ularni ham backgroundiga o'tib xuddi shunday background skrien tanlab olib mhm, mm ularga endi bitta layer qo'shamiz layerni bu yoqqa tashlab olaman background copy ning ichiga va b paint tool dan foydalanib qora rangga bo'yadim background screen orqasiga tashladik nomini shadow va smart obyektga o'girib olamiz ctrl d qilib turib belgilangan holatidan chiqarib olaman endi xuddi shu smart obyektga filterdan gaushen blurni tanlayman shundoq tayyor turibdi mana tanladim tayyor turibdi avtomatik mana shu ellik qo'yilgan holatda turibdi buni kamaytirishim kerak ellik kam bunga ko'plik qiladi orqa fondag uh, dizayn uchun taxminan 40 yoki 35 atrofida beraman va OK tugmasini bosaman buni ham shaffofligini taxminan 20 yoki 25 atrofida beraman 20 yetarli ekan xuddi uh, shunday right side tugadi endi left side ga o'tamiz bu yoqdan background ga o'tdim yana buni ham xuddi shuni belgilab olib uh, yangi layer tuzamiz layerni pastga tushiraman Layerning nomini shadow deb nomlaymiz uni qora rangga bo'yaymiz va smart obyektga o'giramiz baground skrienni tagiga tashlab olaman filterdan gaushen blurni shundoq bosaman tepa qismida va o'ttiz besh radiusli mana gaushen blur bunga qo'shiladi hozir mana mana shundaq holatda ok tugmasini bosdik yo nimagadir g'alati uh, ish bo'ldi uh, deselekt qilmasdan turib gavshen blurni berganimiz uchun bu um, maska qilib qo'yibdi o'ziga control d ni bosib deselekt qilib keyin gaushen blurni yoqishimiz kerak mana ok tugmasini bosdik opa cityni ham xuddi shunday right sitega o'xshatib yigirma foizga qo'yaman va buni ham papkalarini yovib qo'yaman mana xuddi shunday holatda soyalarni berib oldik endi tagida berilgan chiziqli lined soyalarini ham lineet shadowni ham berib olishimiz kerak um, buning uchun nima qilamiz buning uchun o'ziga xos uslub qo'llaymiz bunda elips tuldan foydalanish kerak bo'ladi Men soyani berishda qayoqqa o'tib olish ma'qulroq desa background to main dizaynni de o'ziga backgroundni ichiga o'tib olaman va mana shu yoqdan shu yoqda men maşadan, ağda, line design boyagi line orqali ya'niki chiziq orqali soya berishni amalga oshiraman buning uchun elips tuldan foydalanyapman e'tibor bersak mana ellips tulni chizib oldim taxminan o'zimga kerakli darajada va bu yoqdan man konvert pointni tanlab olaman ya'niki anka pointlarni o'chirib qo'yish uchun chetida anka pointlar bor anka pointlar nima qiladi mana bu radiusni hosil qilib beradi unday avval ko'rinishga o'xshagan shu narsani o'chirish kerak bir marta bossak mana anka point o'chadi bu yoqda ham bir marta bosamiz anko pointni o'chiramiz va xuddi shunday direct ection toni tanlab olaman deb pastiga bir marta urib uni tepaga ko'taraman xuddi shundoyman o'zimga kerakli darajada mana tepa qismini ham tanlab olib tepasini yana biroz ko'taramiz mana shunaqa ko'rinishda biroz surib olaman teparoqqa qilib mana taxminan mana shunaqa ko'rinishda chizib oldim bu elipsni elipsni nima qilaman elipsni albatta smart obyektga o'girib olaman line line shadow deb nomlab qo'yaman nomini va unga ham xuddi shundoq filtr gaushen blurni bunisini bermaymiz alohida blurdan gavshen blurga o'tib olamiz mana va kamaytiramiz buni miqdorini taxminan ikki yarim beraman bunga ikki yarim emas ikki yetarli ekan ok tugmasini bosdik va oppa pasaytiramiz o'n besh foizga pasaytirdim va uni xuddi shundoq shiftni bosib turib biroz ko'tarib olishimiz kerak motui tanlab olib teparoqqa ko'taramiz birozgina mana shundoq holatda ko'rinishi kerak ya'niki dizaynimizda shunaqa joylashgan dizaynimizda yana biroz atrofga ham oltini bosib ikki yonga mana shundoq kattalashtirib olishimiz kerak ya'niki dizaynimizda shunaqa holatda turibdi ekan mana mana shunaqa holatda yana biroz ichkarirog'iga kirgizaman mana mana shundoq o'n besh emas buni o'n beramiz mana o'n ham ko'proq ekan taxminan yetti bersak manimcha yetarli yetti bersak juda zo'r bo'ldi mana o'zimizni dizaynga o'xshadi ana endi orqa fondagi ikkita Uh, dizaynimizga ham xuddi shundoq liyne shadow berib olishimiz kerak bo'ladi buni ham ularni o'zini asosiga o'tib olaman ya'niki mana right siyedan boshlaymiz background copiesiga o'tamiz uni ham xuddi shundoq buyoqda <coughs> elips stuldan foydalanaman elips stulni tanlab oldim mana xuddi shundoq man chizaman elips yani bitta mana yani uzun ana endi ushbu elipsni mana eniga bo'lgan masofasini ikki yuz o'ttiz berib qo'yaylik aniqroq bo'lsin ana undan keyin uh -huh. buni chetki qismlaridagi o'sha anko pointlarni o'chirib qo'yamiz yana xuddi boya qilgan ishimizdek takrorlasak ham bo'ladi lekin unga ehtiyoj yo'q bularni sal boshqacharoq ko'rinishda qilsak ham bo'ladi ya'niki misol uchun mana tepa qismini biroz ko'tarib pastiga ya'ni pastini ham ko'taraman tepa qismini yanada ko'tarib pastini yanada ko'taraman xuddi mana shunga o'xshagan holatda tasvirlasak bo'ladi bularni mana keyin okay. bularni aylangan holatini ham misol uchun o'zida chiqishi uchun gradusini berishimiz mumkin taxminan yetti gradusga aylantirib olsak xuddi nima desam ekan dizaynni o'zida turgan holatda turadi shunaqa qilib turib bersak ham bo'ladi mana masofalarni ham to'g'irlab qo'yib olamiz bir yuz yetmish besh piksel ekan dizayngacha bo'lgan masofasi buyoqqacha bo'lgan masofasi esa xo'sh o'ttiz to'rt piksel bo'lyapti aha tushunarli ho'p ana endi buni ham smart obyektga o'girib olaman convert to smart object va nomini line shadow va uni filterdan blur ga bosaman avtomatik o'sha tayyor qilingan gaussian blurimizga bosamiz okyni bosdik opacity sini 7 beramiz yana buni ham mana mana shunday holatda tayyorlab oldik endi biroz pastga va xuddi shundoq o'ng tarafga surdim Bana. Masafı, ıı, masafı, ıı, hı, Yaki, man masofa 160 yuz oltmish piksel tepasigacha bo'lgan masofa 44 to'rt piksel yoki mana bu suratgacha bo'lgan masofa to'qson to'qqiz ekan bitta tushiramiz 100 piksel xuddi shu holatda bundan nusxa olaman control j qilib bu nusxamni man left sidni ishlataman shuning uchun bu yoqqa chiqarib olaman uni rigt sideni endi yovib qo'yamiz mana bu dizaynimizni ya'niki soyamizni left siyeni ichiga tashlayman left siyedan man background copy ni ichiga o'tkazib olaman buni background copy ni ichiga tashlab oldim ana endi uh, shadow ni tagiga tushirib qo'yaman xuddi shundoq buni shiftni bosib xuddi shundoq mana nariyoqqa o'tkazib olaman va o'sha aylanganlik holatini minus yetti emas minus o'n to'rt beraman chunki boya yetti berganmiz o'shaning uchun u yettidan qaytib plyus yana o'n to'rt bo'lsa shunda biz xolayotgan holatda qayrilib aylanadi bu va xuddi shundoq yana joyiga qaytarib olaman masofasini to'g'ri berib qo'yishimiz kerak naryoqqa berilgan masofani beramiz bir yuz oltmish bergandik adashmasam tepasigacha mana bu dizaynigacha bo'lgan masofalarni ham har bittasini tekshirib qo'yaman mana yuz har bitta narsasi to'g'ri chiqdi man, mana o'zimiz xohlayotgan holatda mana soyani berib oldik juda chiroyli tarzda ana endi qiladigan ishimiz bu ularni ya'niki orqa fondagi dizaynlarimizga biz blur berib olishimiz kerak buning uchun nima qilaman right siyeni ochaman uh -huh. ana undan keyin tekst kopiyga o'tamiz tekstlardan boshlaymiz ya'niki ularga blur berishdan filtrga o'tib gaushen blurni bosaman va miqdorini berib ketaveramiz ya'niki tekstlarga qanaqa qancha miqdorda gaussian blur beramiz shu narsani ko'rib olaylik taxminan blurni bir yarim bir butun besh qilib turib beramiz nuqta besh ho'p okey keyingisiga ham xuddi shundoq tanlaymiz filtrga o'tdik gavshen blurni bosaman ok tugmasini bosaman ketdi tekst ketdi user logoga ham xuddi shu uslubda gavshen blur berib olaman ok qachon o'zgartirmoqchi bo'lsak yoki olib tashlamoqchi bo'lsak bu buyog'dan gavshen blurni ustiga bosib sichqon chan tugmasini bosib delaye smart filterni bossak o'chib ketadi hop davom etamiz gavushen blurni qo'yib chiqyapman hop user logo ketdi endi mockup qismiga ham xuddi shunaqa uh, Gaussian blur qo'yib olaman OK tugmasini bosdim va endi background kopiydan men background skrienga ham uh, Gaussian blur berib olaman. mana bo'ldi hamma narsa mana Gaussian blur holatiga o'tdi mana mana shunaqa holatda tasvirlanyapti bizda dizayn endi uh, keyingi qismi left siyda ham xuddi shu uslubda uh, blur berib olaman buning uchun nima qilaman xuddi shunday tekstlardan boshlaymiz tekstlarni tanladik filtr gavshen blur bosdik OK. hop keyingisi tashkentga ham bosamiz xuddi shundaq gavshen blur OK. ho'p user logo tanlaymiz filtr gashen blur OK. moapga ham xuddi shunaqa gavshen blurni berib olaman backgroundiga ham background skringa ham Gaussian blur berishimiz kerak bo'ladi okey berib oldik va papkalarni yopamiz mana e'tibor bersang orqa fonida blur holatdagi dizayn paydo bo'ldi ikkita va ustida asosiy o'sha bizni dizaynimizni ko'rsatayotgan screen turibdi mana o'sha skrindagi mockupni o'zgartirib ko'ramiz u mockup mana shu main dizaynning ichida joylashgan ya'niki your mockup here degan yozuvni ichida turibdi buni teparog'iga ko'tarib qo'yaman buni ochaman boshqa moab dizaynini qo'yib ko'ramiz misol uchun ikkinchi amaliyotda ko'rsatilgan dizaynni qo'yib ko'raman ichiga control s tugmasini bosdik va yopamiz ushbu oynani mana e'tibor bersak um, blur holatida orqa fonlariga ham avtomatik tushdi yana o'zgartirib ko'raman boshqasiga qanday holatda ko'rinadi yana ya'niki avtomatik blur holatda ham ta'sir qilyapti shuni uh, e'tibor berayotgan bo'lsalaringiz mana mana shuni qo'yamiz control s e'tibor bersak şey, mana orqa fondagi dizaynlarimiz blur holatida faqat mana bu backgrounddagi shadowni biroz ko'paytirib qo'yish kerak ekan taxminan o'ttiz besh e, yo'q qirq bersak şey manimcha yetarli ha qirq juda zo'r ekan mana qirq qilib ko'tarib qo'ydim endi mana birinchi dizaynimizga qaytib olamiz mana mana shundoq bularni ko'zini o'chirib control ni bosdim mana e'tibor bersak şey, juda zo'r holatda tasvirlanyapti endi tepasiga yoziladigan yozuvlarni yazı ularni man o'rgatib o'tirishim shart emas bularni mandan ham yaxshi amalga oshirasizlar keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling